Vilayət hududunda piyadalar bilan bağlı kuzatılışı mümkün bo'lgan noxush holatlarni oldini olish maqsadida Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan doimiy ravishda targ'ibot va tashviqot ishlari olib borilishiga qaramasdan ayrim piyodalar tomonidan yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tishlari, transport vositalariga xalaqit berishlari hozirgacha kuzatilmoqda. Hurmatli piyodalar, Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi sizlardan yo'l harakati qoidalariga amal qilib, shunday piyodalar yo'lakchasidan to'g'ri harakatlanishingizni so'rab qoladi.